Assalamu alaykum hurmatli talabalar. Bugün sizler bilen dersimiz 12. hafta mavzusu boyunca minar darak ve ular üstüde bajariladigan amallar hamda sizler bilen birgalikda minar hip ko'rinishdagi daraklarını ko'rib chiqamiz. Endi bu yerda aytilayotgan o'sha darak tushunchasi albatta bu kompyuterdagi ma'lumotlarning tarmoqli tuzilmalari haqida gap ketyapti. Demak, maruza bo'yicha binar daraxt tushunchasi muvozanatlashgan binar daraxt, eminchi darajali daraxtni binar ko'rinishda ifodalash, binar daraxt ustida bajariladigan amallar. Xo'sh, endi daraxt va binar daraxt haqidagi asosiy tushuncha va ta'riflarni biz o'tgan darsimizda 11-chi mavzuda qarab chiqqan edik va maruzalar matnida ham berib o'tilgan. Ular haqida demak to'xtalib o'tirmaymiz. Xo'sh. Binar daraxt tushunchasini o'sha rekursiv aniqlanishi yoki Beck-Snaur strukturasi bo'yicha aniqlanishi haqida ham ma'lumotlar berilgan. Binar daraxtning umumiy holda uning tugunini ifodalash uchun biz bog'langan ro'yxatlardan foydalanamiz dedik. Bog'langan ro'yxatlar bizga ma'lumki, bir nechta maydonlardan iborat bo'ladi elementlari, ya'ni ko'rsatkich maydoni va ma'lumotning qiymatlar maydoni. Binar daraxtda umuman daraxtlarni ifodalashda esa bu tugunning farqli tomoni shundaki, binar daraxtda masalan deylik, ko'rsatkichlar sonini ifodalovchi yana bitta qo'shimcha maydon talab etiladi. Bu qo'shimcha maydon demak keyingi tugunlarga ko'rsatkichlar soni nechta ekanligini anglatadi. Mana ekrandagi tasvirda ko'rib turibsiz, demak sariq rangda element qiymati maydoni, ya'ni elementning o'zi joylashgan maydon hamda right va left, o'ng va chap ko'rsatkichlar ifodalangan. Undan tashqari yana bitta yordamchi ko'rsatkich mavjudki, bu list deb ataladi, ya'ni daraxtning ildiziga, ya'ni bosh tuguniga ko'rsatkichni ifodalash, tavsiflash uchun qo'llaniladi. Ko'rsatkichlar soni esa bu o'sha har bir tugunda ko'rsatkichlar soni aniqlanadi. Sababi bu yerdagi binar daraxtda masalan deylik, ko'rsatkichlar soni bitta bo'lib qolishi mumkin, ya'ni yoki 0 ga teng bo'lishi mumkin. Bitta bo'lgan holatda demak o'zidan keyin bitta avlod tugun mavjud ekanligini anglatadi. Agarda 0 bo'lsa, bu tugun uning bargi ekanligini, ya'ni daraxtning barg tuguni ekanligini anglatadi. Bular haqida ham sizlar bilan o'tgan darsimizda ma'lumotlarga ega bo'lgan edik. Binar daraxtning boshqa umumiy daraxtlarga yoki eminchi darajali daraxtlarga nisbatan farqli tomoni shundaki, alohida e'tibor berishimiz kerak bo'lgan narsa, daraxt hosil qilinayotganda otaga nisbatan, ya'ni ildizga nisbatan deb e'tiborga oling. Har bir tugun uchun gapirilayotganligi uchun otaga nisbatan chap tomondagi o'g'il qiymati kichik. O'ng tomondagi o'g'il qiymati esa katta bo'lishi lozim. Bu binar daraxtni qurishning asosiy prinsiplari talablaridan bittasi. Masalan, quyidagi kalit elementlardan binar daraxt qilamiz. Bizga deylik o'sha 7 ta elementdan iborat massiv berilgan yoki vektor deb qarashimiz mumkin. Bitta satrdan iborat mana shu vektorni binar ko'rinishda ifodalash uchun quyidagicha elementlarni joylashtirishimiz kerak. Mana birinchi kelgan element 50 edi. Demak 50 buni ildizga joylashtirsak, uning chap tomoniga albatta undan kichik bo'lgan qiymatni joylashtirishimiz kerak. Mana ikkinchi element undan kichik edi, chap o'g'ilga joylashtirildi. Keyingi element 61 50 dan katta bo'lganligi uchun o'ng tomonga joylashtirildi, o'ng o'g'ilga va hokazo. 46 dan kichikka, demak 29 chap o'g'ilga, 46 dan katta 48 esa o'ng o'g'ilga joylashtirildi. Albatta, yangi tugun qo'shayotganda, demak o'sha tugun qiymatini, qo'shilayotgan tugun qiymatini ildiz bilan taqqoslaymiz. Ildizdan kichik bo'lsa, demak chap tomon chap o'g'ilga joylashtirishimiz kerak. Ildizdan katta bo'lsa, o'ng o'g'ilga joylashtirishimiz kerak. Bu binar daraxtning asosiy prinsiplari, asosiy qoidalaridan bittasi mana shu talabni bajarishimiz kerak. Xo'sh, endi
daraxtni binar ko'rinishga keltirish yoki bo'lmasa 2-chi darajali daraxtni binar ko'rinishga, ya'ni 2-lik daraxtga o'tkazish uchun qanday amallar bajariladi? Mana ekraningizda ko'rib turibsiz, binar bo'lmagan, ya'ni 3-chi darajali daraxt berilgan. Ya'ni mana ildizda shoxlanish 3 ga teng bo'lganligi uchun bu 3-chi darajali daraxt deyiladi. Mana shu 3-chi darajali daraxtni binar ko'rinishga keltirish uchun quyidagicha algoritm, ya'ni noformal, norasmiy algoritm qo'llaniladi deyiladi. Daraxtning har bir tugunida katta o'g'ilga mos mos chetki chap shoxidan tashqari barcha shoxlar kesib tashlanadi. Mana e'tibor bering, demak, mana ildizdan o'ng tomondagi barcha shoxlar kesib tashlanyapti. Kesish amali bajarilyapti. Bitta otaga barcha o'g'illar gorizontal chiziq bilan ulanadi. Endi kesib tashlanganlari, mana bu kesib tashlanganlari mana gorizontal chiziq bilan ulanadi deyapti. Buni ham keyingi slaydda ko'ramiz, qanday ulanadi. Demak, A tugunda gorizontal ulanadigan tugun mavjud bo'lmaganligi uchun A tugunda mana kesib tashlandi, endi bunga gorizontal ulanadigan tugun mavjud emas. Demak, B tugunda gorizontal ulanadigan tugunlar hosil bo'lib qoldi. Mana kesib tashlangandan keyin Y tugun, F tugunlar B tugunga gorizontal yo'nalishda ulanadi. Xuddi shunday B tugunning o'ng o'g'li 3 ajratib kesib tashlanganligi uchun C tugunga gorizontal qilib ulanadi. Demak, mana shunday shaklda binar ko'rinishga keltirish mumkin. Hosil qilingan tuzilmaning har bir tugunida katta o'g'il mazkur tugunning pastida turgan tugun hisoblanadi. Agar u mavjud bo'lsa. Ya'ni katta o'g'il ya'ni o'ng tomondagi tugunni bog'lash uchun uning tagida turgan tugun bilan amalga oshirishimiz kerak ekan. Mana ana shu algoritm ketma-ketligi keltirilgan. Mana yuqoridagi kesib tashlashlar keyingi qadamda, demak, A tugun o'zi ulangan B tugunga B, Y, F va G tugun ajratib tashlanmagan, shuning uchun o'z holicha qoldirilgan. Natijada binar ko'rinishdagi daraxt mana bu 3-chi tasvirdagi shaklga kelyapti. Bu yerda binar daraxt deb atalishining sababi shundan iboratki, ba'zi bir tugunlarda chiqish, ya'ni shoxlanish bitta birga teng, lekin ikkinchi masalan A tugundagi ikkinchi ko'rsatkich nul qiymatini qabul qilib turibdi. Ya'ni bo'sh bu yerda. Ya'ni agar yangi tugun qo'shmoqchi bo'lsak, A tugundan katta qiymatga ega bo'lsa, demak, o'ng o'g'ilga qo'shish mumkin bo'ladi. Demak, barcha tugunlarda xuddi shunday B tugunning ko'rsatkichlari to'liq, ikkalasida ham, demak, chap va o'ng o'g'illar mavjud bo'lganligi uchun B tugunga yangi shoh qo'shish imkoniyati mavjud emas. C tugunda esa chap tugun bo'sh qoldi. Chap ko'rsatkich bo'sh qoldi, shuning uchun bu yerga yangi tugun qo'shish imkoniyati paydo bo'ldi. Demak, mana bu 3-chi darajali daraxtni binar ko'rinishga keltirish bosqichlari mana shunday amalga oshiriladi. Bu dasturlash tilida olib qaraganda anchagina sodda amallardan hisoblanadi. Bu demak, daraxtlar ustida bajariladigan bitta asosiy amallardan biri shundan iborat. Ya'ni bu degani shunday tushunishimiz kerakki, binar daraxtni umuman ixtiyoriy daraxtni kompyuterda qayta ishlash uchun albatta binar ko'rinishga keltirib olishimiz Hurmatli talabalar, uzr, tarmoq uzilib qoldi. Yana davom ettiramiz. Demak, 3-chi darajali daraxtni binar ko'rinishga keltirish mana shunday amalga oshiriladi. Va hokazo. Bunda agar 3-chi darajali yoki 4-chi darajali yoki boshqa darajaga ega bo'lgan daraxtlarni ham xuddi shunday ko'rinishda, faqat otaning chap tuguni ko'rsatkichi qoldirilib, o'ng tomondagi barcha ko'rsatkichlar ajratib, ya'ni kesib tashlanar ekan.
ko'rsatkichlari nolga tenglashtirilsa, demak o'sha tugun ajralib qolgan hisoblanadi. Va uning ko'rsatkichini yordamchi ko'rsatkichga saqlab qo'yib, keyin bog'lanadigan gorizontal bog'lanadigan tugunning bo'sh ko'rsatkichiga almashtiriladi, o'zlashtirib beriladi. Xo'sh. Yana daraxtlar ustida, ya'ni binar daraxtlar ustida bajariladigan asosiy amallardan quyidagilarni amalga oshirishimiz mumkin. Bular demak daraxtni aylanib o'tish yoki oddiygina adabiyotlarda daraxtda o'tish deb ham ataladi. Bunda asosan daraxtning tugunlarini ekranga chop qilish amali bajariladi. Ikkinchi amal daraxtga yangi tugun qo'yish amali, ya'ni bu yerda yuqorida aytganimizdek qaysidir tugunning ko'rsatkichlari bo'sh ko'rsatkichini topib olib, o'sha bo'sh ko'rsatkichdan yangi tugun qo'shishimiz kerak. Qo'shishda ham e'tiborga olinadigan tomoni o'sha otaga nisbatan katta yoki kichik ekanligini e'tiborga olgan holda qo'shamiz. Daraxt tugunini o'chirish. Bu daraxt tugunini o'chirish amali ozgina murakkab amallardan biri. Sababi buni keyingi slaydlarda qarab chiqamiz. Sababi shundan iboratki, kesilayotgan yoki o'chirilayotgan tugunda o'g'il tugunlar, ya'ni uning avlodlari bor yoki yo'qligiga qarab o'chirish amali bajariladi. Agar bor bo'lsa, demak, maxsus algoritm qo'llashimiz kerak. Daraxt tugunini qidirish. Bu endi oddiy o'sha ketma-ket qidiruv amaliga, algoritmiga asoslangan daraxtning kerakli tugunini qidirish. Ya'ni daraxtga yangi tugun qo'shishdan oldin, demak, o'sha qo'shilayotgan tugun qiymatini daraxtda qidirib ko'rishimiz kerak. Agar mavjud bo'lsa, demak, uning qo'yiladigan joyini, qo'shiladigan joyini aniqlash uchun albatta oldin qidirish amalini bajarishimiz kerak bo'ladi. Xo'sh, endi daraxtda o'tish amalini mukammalroq ko'rib chiqishga harakat qilamiz. Bu demak, o'tish amali 3ta usulda amalga oshiriladi. Birinchi usul demak, to'g'ri o'tish deb ataladi. To'g'ri o'tish deb atalishining sababi bu yerda birinchi bo'lib daraxtning ildiz tuguni o'qib olinadi. Shuning uchun ham bu to'g'ri o'tish deb ataladi. Ya'ni bu yerda o'tishda ildiz chap qism daraxt, ildizni o'qigandan keyin albatta chap qism daraxt o'qiladi. Chap qism daraxt to'liq o'qib bo'lingandan keyin o'ng qism daraxtga o'tiladi. Natijada hosil bo'lgan ro'yxatni qarang. Demak, mana ekraningizda berilgan qiymatlarga agar e'tibor bersangiz, bu raqamlar daraxt tugunlarining nomerini bildiradi. U ichidagi tugunning qiymatini emas, shuni e'tiborga oling. Shuni e'tiborga olib eslab qoling. Demak, boyagi qoidaga mos kelmaydi-da, agar masalan 1 dan kattasi albatta o'ng tomonda joylashish kerak edi. Bu daraxtning tugunlarining tartib raqami deb qarang. Demak, ildiz chap qism daraxt, o'ng qism daraxt o'qiydigan bo'lsak, u holda demak, birinchi ildiz 1 ni o'qiymiz, keyin chap qism daraxtga o'tamiz. 2 tugunni o'qiymiz, keyin 2 tugunning ham chap qism daraxtiga o'tamiz. 4 tugunni o'qiymiz. 4 tugunning ham chap qismini o'qiymiz, 8 ga o'tamiz. Demak, chap qismdagi barcha tugunlar to'liq o'qib bo'lingandan keyin endi o'ng qism daraxtga o'tamiz. 8 dan keyin 2 ning o'ng tomoni 5 va 5 dan keyin chap tugun 9, 9 dan keyin o'ng tugun 10 o'qiladi. Demak, ildiz tugunning barcha chap tomoni o'qib bo'lingandan keyin endi o'ng qism daraxtga o'tamiz. O'ng qism daraxtda daraxtdagi ota tugunni o'qigandan keyin uning o'g'illari 6 va 7 ga o'tamiz. Mana o'sha ketma-ketlik mana bunday shaklda, massiv shaklda berilgan. Buning ham maxsus algoritmini ishlab chiqish mumkin bo'ladi. Demak, keyingi o'tish amali bu teskari o'tish deb ataladi. Bu yerda teskari deb atalgani sababi eng chapdagi oxirgi barkdan boshlab o'qiladi. Mana bu yerda masalan 8 dan boshlab o'qiladi. Shuning uchun ham teskari o'tish deb ataladi. Bu yerda chap qism daraxt birinchi o'qilib, keyin ildizga o'tiladi, keyin o'ng qismdir. Ya'ni e'tibor bering, mana chap tomondan kelganda mana 8 massivning ketma-ketligini qarang, 8, 4, 2. Keyin yana o'ng tomonga kelamizda, 2 ning o'ng tomonida tugunlar mavjud bo'lganligi uchun yana chapidan boshlaymiz. 9, 5, 10. Ana endi ildizga o'tamizda, ildizning o'ng tomoniga.
Bu arada demek un tamamının çapıdan başlayımız 6, 3, 7. Demek bana şunu da şekilde ketme ketlikte okuş bu tezgahı ötüştür. Bu maruza metninde tasvirler bilen, amali misallar bilen anıp gözetip ötülgen moduldagi maruza metninde. Keyingi ötüş bu ahırdan ötüş deyiladi. Yani bu yerde ham çap kısımdara, un kısımdara ve ildiz. Demek okuş asasen odatda çap kısımdaraktan köprak okuş amelleri mevcut bulup çap daraktan başla okuyumuz. 8, 4, 9, 5, keçiriz 9, 10, keyin 5, keyin 2. O hakkında keyin 6, 7, 3, 1. Bu, bu köpünce edebiyatlarda pastan yukarıya karab okuş deyip ham atılır. Pastan yukarıya karab okuş ham deyip atılırdı. Bu ahırdan ötüş deyip namlanır iken. Bu algoritmler ham maruzada berib ötülgen, maruzada aynen C++ algoritmik tilidagi funksiyası berilgen. Bu yerde on çap kısımdaraktan başlayıp okuş algoritmi berilgen, o şehirdagi tengsizliklerini tezgarisiga almashtirsak, demek ikinci ötüş amali amalga oshadi. Yangi tugun qo'yish. Daraxtga biror yangi tugun qo'shishdan oldin daraxtga berilgan qiymat bo'yicha qidiruv amalga oshirish lozim bo'ladi. Agar berilgan qiymatga teng tugun mavjud bo'lsa, u holda dastur o'z ishini yakunlaydi. Ya'ni binar daraxtda boyagi teng qiymatli tugunlar mavjud emas yuqoridagi qoidasiga qarasak. Demak, kichik yoki katta bo'lishi kerak. Demak, aks holda daraxtga ushbu qiymatga teng bo'lgan tugunni qo'shish mumkin. Agar o'sha qiymatli tugun mavjud bo'lmasa, demak, qo'shish mumkin bo'lar ekan. Daraxtda yangi tugun faqatgina ko'rsatkichlarning kamida bittasi bo'sh bo'lgan tugundan keyin amalga oshiriladi. Masalan, mana shu tasvirda berilgan daraxtning bo'sh bo'lgan tugunlari qaysilar? Masalan, 4 tugunining 10 qism daraxti bo'sh. 8 tugunning ikkalasi ham bo'sh. 9 tugunning ikkalasi ham bo'sh, 10 tugunning ikkalasi ham bo'sh, 6 tugunni ham bo'sh, 7 da ham bo'sh. Demak, bu yerda daraxtning agar oraliq tugunlaridan faqatgina 4 tuguni da bitta qiymat bo'sh ekan, mana shu yerga element qo'shish imkoniyati mavjud bo'ladi. Agarda birortasi ham bo'sh bo'lmay, faqat barglar bo'sh bo'ladigan bo'lsa, u holda barglardan qo'shishga majbur bo'lamiz va u yerda albatta o'zining qiymatiga mos pozitsiyasini aniqlab olishimiz kerak bo'ladi. Xo'sh, keyingi amal bu daraxtda elementni o'chirish amali deyiladi. Buni yuqorida ham aytdim, anchagina murakkab amal, ya'ni 3 ta holat yuz berishi mumkin. Birinchi holatda topilgan tugun, ya'ni o'chirilish uchun topilgan tugun terminal bark bo'lsa, bu holatda tugun shunchaki o'chirib tashlanadi. Ya'ni masalan, bark bu yerda qaysilar? 8, 9, 10, 6, 7 tugunlari bark. Demak, bular to'g'ridan to'g'ri mana bu undan oldinda turgan ota tugunning ko'rsatkichlari 0 ga aylantiriladi-da, o'chirilayotgan tugunning ko'rsatkichi 0 ga aylantirilsa, demak, o'sha tugun to'g'ridan to'g'ri o'chib ketadi. Ikkinchi holat. Topilgan tugun faqatgina bitta o'g'ilga ega. U holda o'g'il ota o'rniga joylashtiriladi. Masalan, deylik, mana bu 4 tuguni bitta o'g'ilga ega bo'lganligi uchun 4 ni o'chirishda, demak, 4 dagi mana bu o'zida o'g'ilga ko'rsatkich 2 ning o'g'il ko'rsatkichiga almashtirib qo'yiladi. Mana bunday holat to'g'ri oraliq tugunni o'chirish hisoblanadi. 3-chi holatda o'chirilayotgan tugun 2 ta o'g'ilga ega bo'lsa, masalan, deylik, mana bu yerda 2 tuguni o'chirilayotgan bo'lsa, 2 tuguni o'chirilayotgan bo'lsa, u holda yoki 5 tuguni o'chirilayotgan bo'lsa, bu yerda endi albatta maxsus algoritm hisobga olinishi kerak. Ya'ni bunday holatda shunday qism daraxt topish lozimki, uni o'chirilayotgan tugun o'rniga qo'yish mumkin bo'lsin. Bunday qism daraxt har doim mavjud bo'ladi. Bu chap qism daraxtning eng o'ng tomonidagi tuguni, o'ng qism daraxtning eng chap tomonidagi tuguni. Demak, mana bu qoidani albatta e'tiborga olishimiz kerak bo'ladi. Demak, masalan, 2 tuguni o'chirilayotgan bo'lsa, u holda 2 tugunning o'rniga kelib joylashadigan tugun mana bu 8 tugunini olib 2 ning o'rniga joylashtirishimiz mumkin bo'lar ekan. Mumkin bo'lar ekan. Mana shu narsani e'tiborga olishimiz kerak. Endi mana shu algoritmni ketma-ket
ko'rib chiqamiz. Birinchi holat, ya'ni topilgan tugun, ya'ni o'chirilmoqchi bo'lgan tugun berk bo'lsa, bu holda, masalan, birinchi holatda berk bo'lsa, u holda, demak, mana deylik, masalan, bir tugunini o'chirmoqchimiz. Mana bir tugunni u holda to'g'ridan-to'g'ri o'sha o'chirish amalini bajaramiz va daraxtimiz da bir tugunni avtomatik ravishda yo'q bo'ladi. Ya'ni ko'rsatkichni nulga aylantirib qo'yish yetarli bo'ladi. İkinci holat, topilgan tugun faqat bitta o'g'ilga ega. Masalan, deylik, 6 tugunni o'chirmoqchimiz. Bu holda, demak, ikkala ko'rsatkich ham ajratib olinib, ko'rsatkichlar o'rni almashtirib qo'yiladi. Ya'ni 5 dan to'g'ridan-to'g'ri 7 ga ko'rsatkichni ta'minlab beramiz. Üçüncü holatda, demak, o'chirilayotgan tugun hosil bo'ldi. Ana endi üçüncü holatda o'chirilayotgan tugun ikkita o'g'ilga ega. Masalan, deylik, mana bu yerda misol uchun 12 tugunni o'chirmoqchimiz. Üçüncü holat, o'chirilayotgan tugun 12 tuguni. Bu holda ko'rib turibsizki, bu yerda ikkita o'g'ilga ega. Chap o'g'li 10 ga, o'ng o'g'li 15 ga teng. Bunday holatda o'chirish uchun, demak, barcha ko'rsatkichlar 0 ga aylantirib olinadi. Albatta, bu 0 ga aylantirishda shu narsani e'tiborga olishimiz kerakki, o'chirilayotgan ko'rsatkichlarni yordamchi buferga saqlab qo'yishimiz kerak bo'ladi. Va uni o'rniga chiqadigan o'ng qism daraxtning eng chapidagi tugun degan qoida bor edi. Mana shu chapidagi tugunni olib 13 ni 12 ning joyiga joylashtiramiz. Yoki bo'lmasa chap qism daraxtni oladigan bo'lsak, u holda uning eng o'ng tomonidagi tugun edi. Mana bu 11 tugunni ham 12 ning o'rniga chiqarib qo'yishimiz mumkin. Mana bizning misolimizda masalan 13 tanlandi. Chap o'ng qism daraxtning eng chapidagi tugun hisoblab olindi. Mana shu 13 tuguni ham o'zining ko'rsatkichlaridan ajratib olinadi-da. Ajratilgan mana bu 10 o'g'il otaga bog'lab qo'yiladi. Ana endi bu tugun bo'sh holatga keldi. Bo'sh holatga kelsa, demak 12 ning ko'rsatkichi bilan almashtiriladi. Natijada daraxtimiz mana bunday ko'rinishga keladi. Mana ko'k rangda yangi ko'rsatkichlar o'rnatib chiqildi. E'tibor bering, 13 ning o'rniga, ya'ni 12 ning o'rniga 13 chiqdi. Mana. Mana bunday shaklda daraxt hosil bo'ldi. 12 tugunni daraxtdan ajratib tashlandi. Mana bunday holat, demak, ancha murakkabroq, faqatgina qo'shimcha xotira talab etiladi o'sha o'chirilayotgan ko'rsatkichlarni vaqtincha saqlab turish uchun. Keyingisi binar daraxtda qidiruv. Bu amalning vazifasi shundan iboratki, u berilgan qiymat bo'yicha daraxt tugunni izlab topishga yordam beradi. Qidiruv operatsiyasining davomiyligi daraxt tuzilishiga bog'liq bo'ladi. Agar elementlar daraxtda qiymatlar o'sish tartibida kelib chiqqan bo'lsa, u holda daraxt bir tomondan yo'naltirilgan ro'yxat hosil qiladi. Bu holda daraxtda qidiruv vaqti bir tomondan yo'naltirilgan ro'yxatlar kabi o'rtacha qarab chiqishlar soni n taqsim 2 ga teng bo'ladi. Ya'ni ildizdan chap tomonda faqat kichik elementlar joylashgan bo'lsa, qidiruvda, demak, birinchi qidirilayotgan elementni ildiz bilan taqqoslaymizda, agar u kichik bo'lsa, to'g'ridan-to'g'ri chap qism daraxtning ichidan izlaymiz. Shuning uchun elementlar sonining teng yarmi qidiruv pozitsiyasidan chiqib ketadi. Shuning uchun ham n taqsim 2 ga. Agar daraxt muvozanatlashgan bo'lsa, bu holda qidiruv eng samarali natija beradi. Bu holda qidiruv logaritm 2 taqsim 2 asosiga ko'ra n dan ko'p bo'lmaydi. Ya'ni deylik, elementlar soni masalan 1000 ta bo'lsa, bor yo'g'i 10 marta taqqoslash orqali qidirilayotgan elementni aniqlash mumkin degani, logaritm 2 taqsim 2 asosiga ko'ra n degan. Demak, endi muvozanatlashgan daraxt nima? Ta'rif. Agar daraxtning o'ng va chap qism daraxtlari bosqichlari va tugunlar soni teng bo'lsa, u holda bunday daraxt ideal muvozanatlashgan daraxt deyiladi. Ya'ni ildizga nisbatan o'ng chap va o'ng tugunlardagi tugunlar soni o'g'illar soni teng bo'lsa, bu ideal muvozanatlashgan bo'lar ekan. Mana rasmingizda ko'rib turibsiz, har bir tugundan chiqish 2 ga teng. Agar daraxtning o'ng va chap qism daraxtlari bosqichlari orasida farq birdan katta bo'lsa, u holda bunday binar daraxt muvozanatlashgan daraxt deyiladi. Mana e'tibor bering, mana yuqorida daraxtning mana bitta shoxini olib tashlaganimizda, mana eng chetdagi o'ng shoxni olib tashlaganimizda, mana muvozanatlashgan daraxt hosil bo'ldi. Mana bu narsani e'tiborga olishimiz kerak bo'ladi. Xo'sh. Endi demak,
daraxtning bosqichlari va uning balandligi berilgan tasvir berilyapti. Va binar daraxtlar haqidagi umumiy ma'lumotlar mana shulardan iborat edi. Endi binar xib ko'rinishdagi daraxtlarga o'tamiz. Binar xibga. Binar xib ko'rinishdagi daraxtlarga o'tamiz. Binar xib. Bu binar xib degani nima? Bu ko'rinishdagi daraxtlar ham binar ko'rinishga, ya'ni ikkilik ko'rinishga ega va xib qo'shimchasi shundanki, bu yerda yuqoridagi binar daraxtni qurish qoidasidan ozgina farq qiladi binar xib. Bu piramida deb ataladi. Binar xib degani o'zi ikkilik piramida deb ham ataladi ba'zi adabiyotlarda. Piramidaning ko'rinishi bu to'liq binar daraxt bo'lib, uning asosiy xossasi har bir tugunning mavqeyi o'zining avlodi mavqeyidan katta bo'ladi. Ya'ni darajasi o'zining avlodining mavqeyidan ildizniki chap va o'g'illardan qiymati katta bo'ladi deyapti. Oddiy holda har bir tugunning mavqeyini uning qiymatiga teng deb hisoblash mumkin. Bunday holda hosil qilingan tuzilma max hit deyiladi. Ya'ni yuqorisida ajdodlar qiymati, avlodlarning qiymatidan hammasi katta bo'lib boraversa, bu max hit deyiladi. Teskari holati esa, ya'ni ajdodlarning qiymati avlodlarning qiymatidan kichik bo'lsa, u holda min hit deb atalar ekan. Bu ikkalasi alternativ bir-biriga muqobil bo'lgan ko'rinishdir. Binar xib tuzilmasining bir o'lchamli massiv ko'rinishda ifodalash juda qulay. Chunki mana qarang, ikkinchi indeksdagi tugunning chap avlodi 2i plus 1 indeksiga joylashgan bo'ladi. Ya'ni agar uni vektor shaklida ifodalamoqchi bo'lsak, mana shu formuladan foydalanishimiz mumkin. Ikkinchi indeksning o'ng avlodi 2i plus 2 indeksiga joylashgan bo'ladi. Masalan, mana bu yerda 20 ildizning indeksi 0 ga teng, uning chap o'g'li 2i plus 1 ga teng. Mana o'ng o'g'li esa 2i plus 2 ga teng. Va hokazo. Demak, mana shunday shaklda indekslarni mana 9 ta indeksdan iborat 10 ta elementdan iborat massiv shaklda ifodalash mumkin. Daraxtning ildizidagi elementi 0-chi indeks deb hisoblanadi. Ya'ni mana 20 tuguni 0 ga teng deb hisoblanadi. Binar xibning balandligi daraxt balandligiga teng, ya'ni binar xibning balandligi daraxt balandligiga teng. Ya'ni mana bu o'sha binar xib, ya'ni piramida deb ataluvchi tuzilmaning balandligi binar daraxtning balandligiga teng deyapti. Ya'ni bosqichlar soni nechta bo'lsa, demak o'sha balandlikni ifodalaydi. Ya'ni tugunlar soni n-ta bo'lsa, u holda n plus 1 logarifm 2n plus 1 ga teng ekan. Masalan, mana bu binar daraxt 10 ta elementdan iborat bo'lsa, uning balandligi 3 ga teng. Ya'ni butun qismi olinadi. Mana shu narsani e'tiborga olishimiz kerak ekan. Endi binar xib tartiblanmagan massivdan binar xibni qurish uchun elementlarni navbati bilan joylashtirib chiqiladi. Bunday usulda binar xibni qurish algoritmi vaqt bo'yicha bahosi, ya'ni n ko'paytirilgan logarifm 2 asosga ko'ra n ga teng. Ya'ni elementlar sonini uning logarifmiga ko'paytirsak, mana shuncha vaqt talab qilar ekan n ta elementdan iborat binar xibni qurishda. Binar xibning o'lchamini yuqorida ham aytdik, uning yarmiga teng deb. Demak, bu balandlikni anglatadi va xib ko'rinishdagi daraxtlar uchun o'sha xib klassi, mana sinfini yozyapmiz va u yerda element qo'shish funksiyasi, elementni xib shaklida chiqarish, ekranga chiqarish funksiyasi, massiv shaklda elementni chiqarish funksiyasi va tugunni o'chirish, maksimal elementli tugunni o'chirish funksiyalari berilgan. Bu funksiyalarning har biri ma'ruza matnida alohida ko'rsatib o'tilgan. Ulardan siz mustaqil ishlarni yechishda foydalanishingiz mumkin. Mana xib funksiyasi, ya'ni binar daraxtni qurish uchun qo'llaniladigan xib funksiyasi, ya'ni piramidani qurish funksiyasi hisoblanadi. Va uni yangi element qo'shishni mana algoritmi
bir bütülge. Demek 17 elementini koşuyabımız, biner daratke koşuş funksiya kaydasından faydalanıp 9 tügünün 10 berge boş bölgenini geçip 10 bergden koştuk ve element koşu neticesinde hepinin asasi kassası talepleri bozuluşu mümkün. Yani 17 kıymet en kuyuda bu kaldı. İtibar verin bu. İtibar verirseniz her bir baskıştaki bana 11 ikinci basışa durdu, birinci basışta, 15'in birinci basışta. Özden yukarıdaki basıştaki tügünden küçük. 6 bilen 9, özden yukarıdakiden küçük. 1 bilen 3, özden yukarıdakiden küçük. Bana bir de 17'ini koşu yapmaz. Demek bu katta bu kaldı. O kaldı, demek bu basışma basış, ata tügün bilen oranı almıştırılırdı ve bu şey kaydaki takaslık kurulurdu. Eğer de bu şey kaydaki masışsa o kaldı, demek toktatılır. Masışmasa demek bir tepeye kadar yürüyüş başlanır. Mesela hazır 9 bilen joy almıştırılırdı. Joy almıştırılgende demek bu yerde kayda becerildi. Lekin 17 bilen 11 takaslangende demek şart becerilmeye kalırdı. Yani küçük baskıç emasligi aniq bo'lib qoladi. Shuning uchun mana o'rni almashtirildi. Ikkinchisi de 17 ni bilan 11 ning joyini almashtirdi. Mana bunday holatda, demak, o'sha bosqichlardagi boyagi mavqeining kattaligi mana endi tartibga keldi. Demak, qo'shish ana shunday amalga oshirilar ekan. Qo'shilayotgan elementning qiymatiga mos pozitsiyasini topish uchun o'zining ota tugunini bilan o'rni almashtiriladi ekan. Va binar bu algoritmning qiyinlik darajasi ham logaritmikasiga ko'ra inga teng va mana element qo'shish add element funksiyasi mana bu yerda berildi. E'tibor bering, mana taqqoslash amallari bajarilyapti va mos qiymatlar bilan o'sha o'rni almashtirilyapti. Tempga xini almashtirib qo'yyapmiz. O'rni almashtiryapmiz, ya'ni o'zining otasi bilan tempni almashtirib, mana 3-3 almashtirish orqali o'rni almashtirib, demak, o'zining mos pozitsiyasini aniqlab olyapmiz. Qiymatiga mos ravishda. Va elementni ekranga chiqarish o'sha xip ko'rinishda, piramida shaklida ekranga chiqarish funksiyasi, massiv shaklida chiqarish funksiyasi hozir yuqorida aytilgandek, funksiyani kechirasiz, piramidani tartiplash, ya'ni max hip yoki min hip ko'rinishida tartiplash funksiyasi, tugunni o'chirish maksimal qiymat uchun endi albatta bu yerda biz saralash algoritmlarini o'rganayotganda maksimal qiymatni ro'yxat boshiga chiqarish orqali saralash amali bor, qidirish amali bor edi. Uzr, kechirasiz, saralash debman. Qidirish algoritmi bor edi. Maksimal qiymatni ro'yxatning boshiga chiqarish. Demak, mana shunday holat algoritmdan foydalanib, demak, tugunni o'chirish algoritmidan foydalanishimiz mumkin. Masalan, 16 ta elementdan iborat binar xipni hosil qilish va maksimal elementni aniqlash uchun mana maxsus programma berilgan. Programmani olib, siz o'zingiz sınav ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Demak, umuman olganda bizga sizga berilishi kerak bo'lgan ma'lumotlar mana shulardan iborat. Agarda savollaringiz bo'lsa, berishlaringiz mumkin. Marhamat. Kimda qanday savollar bor? Marhamat, kimda qanaqa savollar bor, hurmatli talabalar? Agar savollar bo'lmasa, demak, darsimizni yakunlasak ham bo'ladi. Savollar bormi? Yo'q, domla tushunarli bo'ldi. Tushunarli. Agarda hozir berilgan algoritmlarni to'liq o'rganmoqchi bo'lsangiz, o'sha ma'ruzalar matniga kirsangiz, 12-chi haftadagi ma'ruzalar matnida to'liq misollar bilan dasturlar berilgan, olib o'zingiz mashq qilib ko'ring va mustaqil ishda berilgan topshiriqlarni shunga mos bajarishingiz mumkin bo'ladi. Salomat bo'linglar. Xo'p, sog' bo'ling.